Bugünkü sud haqida gapiradigan bo'lsak, bugünkü sudda endi hokim boni bu yoqqa kelmaganligi bizaga sal nima qildi? Chunki holat yuzasidan to'g'rima-to'g'ri 100 metr shu yerda o'tirib qiladigan savol-javoblarimiz ancha-muncha edi. Endi suddan keyingi sudlarda chaqirib, shuni ishtirokini ta'minlaydigan umiddamiz, hali ular bilan savol-javob qilmadik. Sud oxirida ajrim chiqarganda ajrim emas, umuman chiqarib nima qarorga keldiki, hokim bo'lgani yana sudga chaqirishini. U to'g'risida hech narsa, u to'g'risida hech narsa demadilar. Demak, yana uni kompensatsiya alaqasi bor. Endi bo'lishi ham mumkin, bo'lmasligi ham mumkin. Bunga hech kim kafolat bera olmaydi. Nu suddan biz iltimos qilganmiz. Sud o'zi munosabatini bildiradi. Yanagi sud jarayonida onlayn kompensatsiya asosida hokim qatnashsalar, sizlar yana savol-javobni davom ettirasizmi yoki talab qilasizmi kechirim? Yo, endi yana qatnashadigan bo'lsa boshqa ilojimiz qolmaydi, baribir savol-javob yo'li bilan harakat qilamiz. Hozir mana sud jarayonini ko'rdik. Hokim bo'yimizni go'yoki 50 ta 60 ta haligi nimalari chiqardi. Shahrimizdagi holat bo'yicha internetga qo'ydi degani, endi bloger vazifasi. Bloger o'zining vazifasini bajarganligi uchun uni ayblash menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak. Blogerlar asosan shu shahar, tuman, shu yerdagi bo'layotgan xato kamchiliklar yoritadi. Mana hozir shu jarayonida endi bu sizni shaxsiy fikringizni so'ramoqchiman-da. Adolat prinsipi sifatida. Jarayonida aytilyaptiki, bitta ayol kishi kelib, o'sha yerda guvohlik sifatida qatnashdi-da, mendan qaysidir anaqa pora so'ragan, qaysidir bu narsa so'ragan deyildi. Vaholanki, uni prokuraturaga taqdim qilganman, prokuratura o'rganmadi deyildi. Mana shu yerda qanaqa bir ixtilof yoki bo'lmasa munosabat bildira olasiz? Ish bo'yicha haqiqiy holati o'sha guvoh to'liq ochib berdi. Lekin nima uchundir haligi jinoyat ishini qo'zg'atish to'g'risida rad qilingan, endi bunga zapros berganmiz tegishli tartibda. O'sha qarori olaylik. O'sha qaror bilan to'liq tanishib bo'lganimizdan keyin bu savolingizga to'liqroq javob bersam bo'ladi. Hozir qo'limda o'sha qarori o'rganib chiqmaguncha biron bir munosabat fikr bildirishga ojizman. Nechinchi marta kelishingiz? Yo'q, 6-chi adashmasam. Qayerdan kelyapsiz? Toshkentdan. Nima deb o'ylaysiz? Mana Termizda turib, mana shu sudga hokim yoki bo'lmasa boshqa qatnashish kerak bo'lgan guvohlar kelmayapti. Buni nima deb tushunish mumkin? Toshkentdan kelyapsiz. Masalan, men ham Toshkentdan keldim. Ular hatto Termizdan bu yerga kela olmadi. Endi sud o'z ajrimida jinoyat ishlari bo'yicha Muzrobot tuman sudiga majburiy tartibda keltirilsin degan ajrim o'qib eshitirgan. Unaqa holatda sud ajrimi to'liq ijro qilinishi uchun kelishi shart edi. Endi bu yog'i preniyamizni munosabatda bildiramiz. Munosabatimizni muzokara vaqtida bildiramiz. Ha, demoqchi bo'lganim, mana sudga ishonchsizlik, mana shunday davom etsa holat. Ishonchsizlik bildirib, sudni almashtirish, sudyani almashtirish so'rashlaringiz mumkin. Bugun bir marta so'raldi-ku. Rad javobini oldik-ku.